elektrolitik dissotsialanish yetmish birinchi test o'zbekcha to'plamda oltmish yettinchi test ruscha to'plamda sakkiz yuz milllitr nol besh mallyarli ash ikki element o 4 eritmasi mavjud eritmadagi vodorod tusgan anion tarkibida o'n yettiyu to'rt n afagadro 6.02 no'l ikki o'n darajasi yigirma uchga teng bu dona elektron mavjud bo'lsa noma'lum elementni aniqlang dissotsiyalanish darajasi birinchi bosqichda to'rt taqsim 5, ikkinchi bosqichda 1 taqsim o'n olti taqsim besh bu 80 foiz degani demak H2 element o 4 birinchi bosqichda dta vodorod kationi va H element o 4 minus hosil bo'ladi anion ikkinchi bosqichda H element o 4

birinchi bosqichda disotsiyalanganda to'rt taqsim besh ya'ni nol sakkizi nol to'rt ko'paytirilgan nol sakkizilanadi ya'ni sakson foiz degani to'rt taqsim besh yoki shuni nol to'rt ko'paytirilgan to'rt taqsim besh qilib ham hisoblash mumkin demak bu yerdan chiqadi nol butun o'ttiz ikki 0,32 dan 0,32 vodorod hosil bo'ladi 0,32 H element o to'rt hosil bo'ladi 0,32 demak endi buni 0,32 ni 16 ga bo'lamiz chunki 1 taqsim o'n oltisi dessotsiyalanadi deyapti ikkinchi bosqichda 0,32 taqsim 16 si resotsiylanadi bu yerda ham xuddi shunday hosil bo'ladi 0,32 ni 16 ga bo'lsam 0,02 butun bo'ladi ikkalasini qo'shsam umumiy vodorodlar 0,34 bo'ladi endi 17 yetti ko'paytirilgan navaao dona elektron mavjud bo'lsa deyapti vodorod tutgan anion tarkibida ya'ni vodorod tutgan anion bu mana bu 0,032 birinchi bosqichda hosil bo'ldi ikkinchi bosqichda nol butun nol ikkisi dissotsialanib ketdi demak nol butun o'ttiz ikki minus nol butun nol ikki nol butun uch qoldi ushbu anion H element o to'rt minus nol butun uch moyl qoldi shunda o'n yettiyu to'rt elektron bor o'n yettiyu to'rtni bo'lamiz nol uchga demak ushbu anionni bir molda qancha elektron borligi kelib hiqadi bu yerdan demak ellik sakkiz kelib chiqadi ellik bu H element o Minus. minus elektronlar soni minus degani bitta elektronni o'ziga qo'shib olgan bitta elektronnin ayirsam ellik yetti qoladi demak 58 sakkiz minus bir yana vodorodda bitta elektron bor tarkibida bitta vodorod bor kislorodda esa 8 ko'paytirilgan to'rt o'ttiz ikkita elektron bor buni hammasini ayirsam ya'ni o'ttiz to'rtni ayirsam unda qoladi 24. 24 yigirma elementni topamiz demak 24 element bu xrom bo'ladi demak a varianti olamiz